Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar, aziz yurtdoshlar. Assalom O'zbekistonning qadrli muxlislari. Assalomu alaykum bizning ko'rsatuvimizning sevimlilari, azizlari. Tong barchamizga muborak va xayrli bo'lsin. Mana bir pastda bahor oyining 2-oyi, ya'ni aprel oyi ham kirib keldi va bugun aprel oyining ilk jumasi. Va ilk jumasi aprel oyining 5-sanasi. Albatta. Barchangizga bugungi kun, bugungi tong muborak bo'lsin deymiz. Bugungi kunga reja qilgan ishlaringiz hammasi to'la to'kis amalga oshishini tilakdoshimiz. Ko'rib turganingizdek, doimgidek yaxshi kayfiyatda sizning xizmatingizga hozirmiz. Albatta azizlar, ana shu kayfiyatni sizlarga o'tkazish maqsadida bir-biridan qiziqarli bo'lgan lavhalar va suhbatdoshlarni taklif etib tayyorlaganmiz. O'ylaymizki, shu yaqin bir soat ichida ekraningizdan yiroqlashmaysiz. Va albatta, bugungi sana bilan bog'liq bo'lgan ma'lumotlarni bilib olish uchun taqvim sahifasini varaqlab o'tsak, taqvimni varaqlaymiz va bugungi sana bilan bog'liq bo'lgan bizda ham bir yaxshi ma'lumotlar bor, xursandchiligimiz bor, yaqinlarimizning shukrona kunlari bor. Ularni ham o'zimiz hali alohida e'lon qilamiz azizlar. Marhamat, taqvim sahifasini ko'ramiz. Aprel xalqaro sho'rva kuni. Qadimgi Xitoyda 10 milliarddan avvalgi 100 yil davomida pishirilgan, 18-asrga kelib Yevropada keng tarqalgan sho'rva birinchi taom va kundalik ovqatlanishning muhim qismidir. Ingliz faylasufi va matematigi Thomas Gobbs 1588-yil 5-aprelda Angliyada tug'ilgan, uning dunyo qarashi Francis Bacon, Pierre Gassendi, René Descartes kabi olimlarning faoliyati va tafakkuri bilan shakllangan. Gobbs mexanik materializmning birinchi to'liq tizimini yaratgan. 1722-yil 5-aprelda Pasx oroli deb nomlangan yer topildi. Ushbu orolni Gollandiyaning G'arbiy Hindiston kompaniyasi tomonidan 1721-yil avgustda Farazi Janubiy qit'a qidirish uchun yuborilgan admiral Jakob Roggeveen o'z ekspeditsiyasida kashf qilgan. Nemis kompozitori, skripka ustasi, dirijor Louis Spohr 1784-yil 5-aprel Braunschweigda dunyoga kelgan romantik uslubning ilk vakillaridan biri Louis Spohr musiqada birinchi dirijorlar tayoqchasini qo'llagan. O'zbekiston xalq shoiri, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Habib Sadulla 1942-yil 5-aprelda Namangan shahrida tug'ilgan. Bahor bilan suhbat, muloqot, ehtirom, Nur Qadir kabi she'riy kitoblari nashr etilgan. Rejissyor aktrisa O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiysi Munavvar Abdullayeva 1950-yilda Marg'ilonda tug'ilgan. U O'zbek Milliy akademik drama teatri sahnasida Chimildiq, Andishali kelinchak, Bevalar, Dadajon demayman kabi turli spektakllarni sahnalashtirgan. Ispaniyalik futbolchi hujumchi Fernando Morientes 1976-yil 5-aprelda tug'ilgan. Real Madrid tarkibida 3 marta, 1998, 2000-2002-yillarda UEFA Chempionlar Ligasi g'olibi bo'lgan. Bundan tashqari u Ispaniya va Fransiya chempioni nomini ham olgan. Aktyor Rixsitil Abdullayev 1978-yilning 5-aprelda Toshkent shahrida tug'ilgan. O'zbek Milliy akademik drama teatrida 1999-yildan buyon faoliyat yuritib kelmoqda. 1999-2010-yillar oralig'ida 25dan ortiq spektakllarda turfa obrazlar yaratgan. 2010-yilda u O'zbekiston belgisi ko'krak nishoni bilan taqdirlangan. 1998-yil Yaponiyadagi eng uzun osma ko'prik Akasi Kaiko osma ko'prigi qurilgan. U eng baland ko'prik sifatida ham Guinnessning rekordlar kitobidan joy olgan. Qadrli teletomoshabinlar, ko'rsatuvimizni davom ettiramiz. Suhbat bilan, suhbatdosh bilan davom ettiramiz. Bir ajoyib xush xabarimiz bor sizlar uchun. Agar mubolag'a bo'lmasa, musulmon olami uchun bir dasturul amal vazifasini o'tab kelayotgan Imom Buxoriyning hadislari, asarlarini bugun ana endi o'zbek tilida bemalol o'sha
butun musulmonlar foydalanishi mumkin bo'lgan, yurtdoshlarimiz foydalanishi mumkin bo'lgan imkoniyatlar yaratilyapti. Mana shu xushxabarlar yuzasidan suhbat o'tkazish uchun studiyaga Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi axborot xizmati rahbari Sherzod Mamatovni taklif etgan. Sherzodga xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Uzr so'raymiz ertalabdan bezovta qilganimiz uchun, lekin nazarimda bezovta bo'lishga arziydigan bir suhbat va kerakli ma'lumotlar yurtdoshlarimizga, tomoshabinlarimizga havola etiladi hozirgi ko'rsatuv orqali. Imom Buxoriyning At-Tarixus Sag'ir, ya'ni kichik tarix asari ilk bor o'zbek tiliga tarjima qilindi va mana shu jarayonda bevosita ishtirok etgan insonlar bilan hozir ma'lumotlarni sizlarga havola etamiz. Sherzodga marhamat. Avvalambor hammaga yana bir bora assalomu alaykum. Teletomoshabin do'stlarga, barcha yurtdoshlarimizga muborak, fazilatli oy, Ramazon oyining qutlug' oxirgi so'nggi jumasi barchaga xayrli kelgan bo'lsin deymiz. Ertalabdan studiyaga kelayotganimda poytaxtning eng chiroyli mahobatidan, go'zalliklardan bahramand bo'lib keldim. Juda havo ham juda ham chiroyli, kayfiyat ham ko'tarildi. Ortiqcha bezovtalik joyi yo'q. Shuning uchun chiroyli bir kayfiyat bilan keldik. Va albatta xalqimizda shunday ulug' kunlarda, muborak kunlarda ajoyib tuhfalar bilan, hadiyalar bilan, sovg'alar bilan kutib olish an'anaga aylangan va bizning ham ilmiy xodimlarimizning ilmiy natijalarini ham xalqqa taqdimot qilish va o'sha nashrdan chiqarish vaqti ham aynan shunga mos to'g'ri kelib qoldi. U ham bo'lsa Imom Buxoriyning At-Tarixus Sag'ir, kichik tarix kitobi. Biz bilamiz, buyuk ajdodimiz muhaddislar sultoni Imom Buxoriy ning bir qancha kitoblari bor, 20 dan ortiq kitoblari bor. Shulardan eng ilmiy asoslangan va ilmiy ma'lumotlarga boyitilgan asarlardan bittasi va eng islom tarixiga oid eng ilk kitoblardan bittasi At-Tarixus Sag'ir, ya'ni kichik tarix kitobi bo'lib hisoblanadi. Unda bevosita 3000 nafar, 2997 nafar roviylar, sahobalar, tobiinlar haqidagi ma'lumotlar keltirilgan. Hayratlanarli tomoni shundayki, bobomiz muallif ushbu ma'lumotlarni yoddan bilgan va aynan bu kitob bilan shug'ullanish bilan, bu kitob yozish bilan 15 yoshda shug'ullanish boshlagan yozishni va 18 yoshda yozib tugatgan. Va keyinchalik umri davomida ushbu kitobni yana kerakli ma'lumotlar bilan to'ldirib borgan. Biz zamondoshlarimiz orasida yoki o'zimiz ham ko'pincha ayrimlarimiz o'zimizning 7 avlodimizni yaxshi bilmaymiz. To'g'risini aytishga, rostini aytishga, lekin Imom Buxoriy bobomiz 3000, salkam 3000 nafarga yaqin roviyni ham tug'ilgan yillari, ham vafot etgan yillari, ham kimlar bilan uchrashgani, qanday ma'lumotlarga ega bo'lgani va ularni tarjimai hollari bilan bog'liq qisqa rivoyatlar, sharhlar, dalillar bilan birgalikda keltirib o'tgan. Bilasizmi, xalqda shunaqa bir nima borda e'tibor qaratish bo'lgan kerak bo'lgan jihat bor, u ham bo'lsa bir gapni eshitdim desak, bizdan so'rashadi, kimdan eshitding deb. Kim aytdi senga deyishadi. Xuddi shunday, agar Imom Buxoriy bobomiz 600 mingga yaqin hadisni yod bilgan bo'lsalar, shulardan 100 ming tasini Sahihul Buxoriy asariga jam qilgan bo'lsalar, Qur'oni Karimdan keyin muqaddasligi jihatdan, mutabarligi jihatdan ikkinchi o'rinda turadigan o'sha asar Sahihul Buxoriy asariga jamlagan bo'lsalar, demak, ana shu sahihlikni, o'sha ishonchlilikni isbotlab beradigan jihat u ham bo'lsa ularni rivoyat qilgan roviylar haqidagi ma'lumotlar to'plash masalasi. Shuning uchun ham Buxoriy bobomiz aynan shu ish bilan shug'ullanib, mana shu kitobni tavil qilganlar. Bu yerda bizani tarjimonlarimiz bevosita asardan foydalanish bo'yicha yo'riqnomani ham ishlab chiqqanlar. Bu bevosita hadis ilmi bilan shug'ullanuvchilar yoki bo'lmasa roviylar tarixi va umuman islom dini tarixiga qiziquvchilar bo'ladigan bo'lsa, ular uchun bu nodir ilmiy manba bo'lib xizmat qilishiga ishonchimiz komil. Tarjimaga qancha vaqt ketdi? Bilasizmi, aynan kitob tarjimasi ancha ko'p vaqtni, jarayonni oladi. Bunga bir 2 yillar chamasi vaqt ketdi. Chunki u tarjima jarayoni o'zi bir nozik, murakkab jarayon. U tarjima faqat tildan tilga ko'r-ko'rona ko'chirish emas, u ma'nolarini chiqarib berish, ijodiy yondashish kerak bo'ladi. Ijodiy yondashish kerak bo'ladi, ha. Va to'g'ri ma'nolarni chiqarib berish. Chunki arab tili ham oson tillardan emas. Oson tillardan emas.
Şunun için ham çıkılıp Xudoyim yol berdi. Bundan keyingi ilmiy natijalarni ham nasib bo'lsa bitta-bitta boshqa-boshqa allomalarimiz asarlarini ham nasib bo'lsa tayyor bo'lyapti. Ular ham yaqin kunlarda nashr yuzini ko'rib qolishlari kerak. Haqiqatda o'sha ulug' bizning ajdodlarimizni, buyuk ajdodlarimizni zehniga, ularning zakovatiga yana bir bor qoyil qolmasdan iloji yo'q aloqan. Qarang, kitob yozishga 3 yil vaqt ketgan ekan. Buni butun o'sha xotiradagi ma'lumotlardan kelib chiqib sanalar, her bir ma'lumotlar tug'ilgan vafot etgan yillar bilan birgalikda keltirib o'tilgan. Endi bugungi kunda uni tarjimasiga 2 yil vaqt sarflanyapti. Bugungi kunda, bugungi zamonda rivojlangan texnika, texnologiya davrida haqiqatda ajdodlarimizni o'sha buyukligiga, ularning naqadar zakiyligiga yana bir bor qoyil qolish kerak, to'g'rimi? Sherstaka? Albatta. Albatta bunga sabablar ham bor. Allomalarimiz zakiy ekanligiga, chunki ilmga qaratilgan e'tibor va qaysi ma'noda qaratilgan e'tibor, oilada, jamiyatda qaratilgan e'tibor, ustozga ko'rsatilgan yuqori hurmat, izzat, ikrom va qulay intellektual muhit buning eng asosiy sabablaridan bittasi bo'lib qaraladi. Shirzdagi kecha bir ma'lumotga ko'zim tushdi, ya'ni Imom Buxoriyning Birrul Volidayn, ya'ni ota-onaga yaxshilik qilish asari ham ilk bora o'zbek tilida tarjima qilinibdi. Shu haqida ham gapirib o'tsangiz. Albatta bu asar ham bizni xodimlarimizni, ilmiy xodimlarimizni, jamoamizni eng oxirgi ilmiy natijalardan bittasi bo'lib hisoblanadi. Imom Buxoriy bobomiz o'sha 24 ta asarning eng ixchami, eng sodda, eng ravoni, eng xalqchili ham, eng ko'ngilga yaqin, qalbga yaqin ham mana shu asar bo'lib hisoblanadi. Birul Volidayn, ya'niki ota-onaga yaxshilik qilish. Asarda jami 76 ta hadis jamlangan. Mavzular doirasi nafaqat ota-onaga yaxshilik qilish, balki qarindoshchilik oqibatining fazilati, silay rahim, ezgu g'oyalar kabi mavzular doirasi ham bor. Bevosita bu asar haqida gapiradigan bo'lsak, asarda Buxoriy bobomiz aynan ota-onaga bag'ishlangan hadislarni alohida ajratib olib, kichik bir risola tavil qilganlar va asar asrdan asrga o'tib ilmiy doiralarda, ilmiy muloqotlarda tildan qolib ketgan va shuning natijasida bu asar bizgacha yetib kelmagan asarlar sirasiga kirib qolgan. Biz hozir ilmiy xodimlar tomonidan tarjima qilingan asar nusxasi, u bevosita Abdulhamid Hofiz Muhammad Kattoniyning qo'lida bo'lgan, u saqlab kelgan asardan asosiy nusxa qilib olindi va tarjimasiga kirishildi. Bundan tashqari bu asarni rivoyat qilgan Ibn Diloyahning ham tarjimoi holi kiritildi. Imom Buxoriy bobomizning ham o'zi tarjimoi holi kiritildi va mana shunaqa ko'rkam, juda chiroyli asar dunyo yuzini ko'rdi. Ayni paytda bu asarni xalqqa tanishtirishni boshlayapmiz va o'ylaymizki, bu yana ham iliq kutib olinadi xalqimiz tomonidan, chunki diniy qadriyatlarimizda ham, o'zimizning milliy qadriyatlarimizda ham, tarbiyamizda ham ota-onaga ko'rsatiladigan hurmat, izzat, ehtirom juda yuqori darajada. Chunki Qur'on oyatlarida ham yaratgan o'ziga nisbatan, o'zining yakka yagonaligiga e'tiqod qilish bilan birga undan keyin ota-onaga yaxshilik qilish xislatini, fazilatini bab barobar qo'ygan ekan. Shu darajada mavzuni o'zi ham dolzarb, ham kuchli tarbiyaviy ahamiyatga ega. Sherzod aka, tarixi sag'irni 42 bobdan iborat deb eshitdim. Shunday. Adashmadimmi? Yo'q, 42 bobdan iborat ekan. Keyin shuni asoslab bersangizda, undan keyin uni o'quvchiga, o'sha umuman kitobxonga yaxshiroq, osonroq, soddaroq tushunarli bo'lishi uchun qanaqa yondashildi tarjimada? Xabaringiz bormi? Albatta, kitobda, Tarixu Sag'ir kitobida bu endi tarixiy kitob. Islom dini tarixidan so'zlovchi kitob. Islom diniga munosib hissa qo'shgan roviylar, sahobalar, tobiinlar haqidagi biografik ma'lumotlar, tarjimai hollar kiritilgan kitob. Buni aqoid fikhga ega bo'lmagan kitob. Bu biografik ma'lumotlarga ega, biografik xarakterga ega, yo'nalishga ega bo'lgan kitob bo'lgani uchun undagi ma'lumotlar, unda keltirilgan jihatlardan hukm olish asosli emas.
Şunun için ham notoru düşüncelerge ege bulmaslık uçur, şunçelik ham anglaşılma uçulike yol koymaslık uçun gerekli izahlar ve şarhlar beri borulgan. Ve bundan taşkarı ham manolarını kollaş cihattan ham, ama hatta yani aytilgandik tercümanı ozu oson emas. Bundan kanday mano keltirip çıkışı, kanday çünüş gerekli cihattan ham, şu izahlar, tercümalar gerekli orunlarda kullanılgan. Fakat bu asırda belki bir ul validen asırda ham. Aynen. Umman bizanın stilistikamız ham, üslubumuz ham, yönelişimiz ham şu. 42 babdan ibaratligi bu anaqa? Ha, albatta. Taqdimot qachonga mo'ljallangan? Tarixu sag'ir kitobini taqdimotlarini boshlab yuborganmiz. U ham bo'lsa fevral, mart oylarida nafaqat biz, ya'ni turdosh tashkilotlar bilan birgalikda O'zbekistonimizning 160 dan ziyod tuman hamda shaharlarning rahbarlari, mahallalar raislari, hokim yordamchilari, hokimlar va ularning o'rinbosarlari, maktablarning direktorlari, ularning ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosarlari bilan birgalikda o'tkazilgan seminarlarimiz davomida ushbu kitobning ham taqdimotlarini o'tkazdik, ko'rsatdik, xalqqa tushuntirdik va 160 dan ziyod tumanda o'tkazilgan barcha tadbirlarda jami 20 mingga yaqin ishtirokchi qatnashdi. Bundan tashqari yaqin degani 28 mart sanasida Jazoirning Lagua shahrida İslom sufizmi san'ati madaniyati festivali doirasida bizning vakillarimiz, direktorimiz rahbariyat ishtirok etib qaytdi va Shovosilak Ziyodov ular bilan birgalikda bo'limiz boshlig'i Shukrullo domla Umarovlar ishtirok etib 20 dan ziyod davlatdan kelgan olimlar, ulamolar orasida Tarixu Sahir kitobini ham ko'rsatib, taqdimotini o'tkazishdi, tanishtirishdi. Ular tomonidan baribir iliq qabul qilindi. Bilasizmi, har bitta kitob ma'lum bir tilga, ayniqsa ilk bor o'girilganda, bu xalqaro doiralarda ham juda iliq kutib olinadi. Chunki o'sha kitob haqidagi ma'lumotga ega bo'lish, o'sha kitob haqidagi yanada ham ko'proq, kengroq kitobxonlar ommasiga taqdim etish imkoniyati paydo bo'lganligi bu xalqaro miqyosda ham juda qattiq yaxshi iliq kutib olinadi albatta. Qayerdan xarid qilsak bo'ladi buni? Bu At-Tarixu Sag'ir kitobini hozir ayni paytda ko'paytirish hali xaridga chiqmadi? Yo'q, chiqqani yo'q. Ko'paytirish olib borilyapti. Bu bevosita vaqf xayriya jamg'armasi hisobidan ko'paytirish nazarda tutilgan. Ko'paytirib, keyin sotuvga chiqqanda biz albatta saytimizda o'zimizda Telegram kanallarimizda e'lon qilamiz narxlar bilan birgalikda albatta. Saytda ham e'lon qiling, agar xabar bersangiz, biz ham ko'rsatuv orqali yurtdoshlarimizga e'lon qilamiz-a. Albatta, Hamza aka, va yana bir savol bor. Nashrdagi mana shunday ko'lamli ishlar amalga oshirilyapti. Nashrga ham moliyaviy nuqtai nazardan katta mablag' qo'yilgan bo'lsa kerak. Bunga kim aynan aytaylik, moliyaviy nuqtai nazardan yordam beryapti sizlarga, mana shu nashrlarga, kitoblar chiqishiga? To'g'ri aytasiz, to'liqroq aytish kerak, baribir ham hozir shundaygina aytib o'tdik so'z uchida. Vaqf fondi? Vaqf fondi ha, juda katta yaxshi yordam qilishadi. Biz ular bilan memorandumimiz bor, ular bilan juda qattiq hamkorlikda ishlaymiz. Musulmonlar idorasi ham hamkorligimiz juda ham qo'l kelyapti ular bilan ham. Har bitta kitobimiz taqrizida muftiyimiz Nuriddin Xoliq Nazar hazratlarining ham taqrizlari o'rin olgan. Va har bitta kitobimizga ham ijobiy munosabat musulmonlar idorasining vakillari tomonidan, imom xatiblarimiz tomonidan ham ijobiy munosabat bildiriladi. Va nafaqat vaqf, balki o'zimizning mablag'larimiz hisobidan ham ayrim hollarda kitoblarning nashr ishlari amalga oshiriladi. Rahmat. Sherzaga rahmat. Xush kelibsiz. Minnatdorlik bildiramiz. Shu kitobni bersangiz, Tarixu Sag'ir bir muqovasini tomoshabinlarimizga ko'rsatib qo'ysak, o'sha xaridga chiqqanda hali topib olishga qiynalishmaydi. Nazarimda hammasi shunaqa bir xil muqovada chiqadi. Uni aniq ayta olmaymiz. O'zgarish bo'lishi mumkin. Muqovasi o'zgarish bo'lishi mumkin, lekin ichki albatta mohiyat, ichki mundarijasi asl holatda bo'ladi albatta. Asl holatda bo'ladi. Sherzod aka, rahmat studiyaga kelganingiz uchun, suhbat uchun, ma'lumotlar uchun va ana shunday bir xayrli ishlarga boshchilik qilayotganingiz uchun siz va butun jamoadoshlarga, safdoshlaringizga minnatdorlik bildiramiz va yana ko'p shunday xayrli yangiliklar bilan sizni studiyada kutib qolamiz. Azizlar, suhbatimiz yakuniga yetdi, lekin ko'rsatuv davom etadi. Bizda bugungi kunda juda ham bir shiddat bilan jadal oldinlab, ilgarilab borayotgan
Afta olam yangiliklari sahifasi bor. Shuni e'tiboringizga havola etmoqchimiz. Juda yangiliklar ko'pda shu afta olamda. Marhamat. Amerika Qo'shma Shtatlarida World Car Awards 2024 tanlov yakunlari sarhisob qilindi. Bu yil finalchilar orasidan xitoylik modellar ham bor edi, biroq ular g'olib bo'la olmadi. Bosh sovrini Koreyaning Kia EV9 flagmani qo'lga kiritdi. U Shvetsiyaning Volvo X30 va Xitoyning BYD Seal avtomobili bilan kurashdi. Xitoy elektromobili bu nom uchun birinchi marta raqobatlashdi. Kia EV9 yana bir mukofotni ham qo'lga kiritdi. U eng yaxshi elektromobil deb topildi. Volvo X30 krossoveri ham mukofotsiz qolmadi. U eng yaxshi shahar avtomobili deya tan olindi. Xitoydan yana bir model bu nomga da'vo qildi. BYD Dolphin elektr hatchbacki. Toyota Prius eng yaxshi dizayn uchun sovrinni qo'lga kiritgan bo'lsa, Hyundai Ioniq 5N eng yaxshi sport avtomobili deb topildi. BMW'ning 5-chi seriyasi i5 eng yaxshi hashamatli avtomobil sovriniga ega bo'ldi. U Mercedes E-klassi va EQE avtomobillardan o'zib ketdi. Nufuzli mukofot 2003-yilda ta'sis etilgan. Hakimlar hay'ati tarkibiga 29 davlatdan 100dan ortiq ixtisoslashgan jurnalistlar kiradi. Ular har yili tez o'zgarib borayotgan avtomobil sanoatidagi ajoyib yutuqlarni baholashadi. Hakimlarning tanlovi allaqachon sifat belgisi deb tan olingan. Rolls-Royce kompaniyasi hozirda dunyodagi eng qimmat avtomobil hisoblangan yangi Arcadia Droptail kabrioletini taqdim etdi. Bu haqda Hypebeast xabar berdi. Mashina Singapurlik mijozning buyurtmasiga asosan yaratilgan, u 600 ot kuchiga ega 675 litrli B12 twin turbo dvigatel bilan jihozlangan. Kabrioletning ichki qismi qimmatbaho charm va yog'och bilan bezatilgan. Uni yaratish uchun Rolls-Royce xodimlari 8000 soatdan ortiq vaqt sarflashdi. Bundan tashqari ishchilar asboblar panelidagi soatni ishlab chiqish uchun 5 yil, uni yig'ish uchun esa 5 oydan ko'proq vaqt sarflashdi. Rolls-Royce Arcadia Droptail korpusi o'ziga xos oq emal bilan bo'yalgan bo'lib, tarkibidagi alyuminiy va shisha zarralari quyoshda ko'zimni yaltiratib turadi. Mashinaning narxi 30 million AQSh dollarini tashkil etdi. Bizda hozircha shular, albatta texnologiya bir yerda to'xtab qolmaydi. Dasturlarimizni kuzatib boring, avto olam yangiliklari bilan tanishtirishda davom etamiz. Azizlar, dasturni davom ettiramiz. Ochig'i ko'rsatuv juda ham chiroyli o'tib boryapti nazarimda Aloxon, chunki menga yoqyapti haqiqatda. Bundan oldingi suhbat ham, bundan oldingi sahifalar, lavhalar, berilgan ma'lumotlar shaxsan o'zim uchun ham juda ko'p yangiliklar, juda ko'p kerakli ma'lumotlarni oldim va hozir undan ham bir samimiy suhbat bo'ladi, undan ham bir qadrli suhbat bo'ladi. Nega bunday deyapman? Chunki hozirgi suhbatdosh o'zimni hayotdagi qadrdonim, hamkasbim, do'stim, kursdoshim, yaqinim Aloxon. Bu suhbatdan o'ylaymanki, nafaqat siz bilan biz ijodiy guruh, balki tomoshabinlarimizdan bir o'zlariga kerakli manfaatni olishadi, ma'naviy manfaatni, madaniy hordiqni olishadi, chiroyli qo'shiqlar bo'ladi, samimiy suhbatlar bo'ladi. Ajoyib bir aktyorni jonli ijrolaridan, uni samimiy fikrlaridan, dil suhbatlaridan bahramand bo'lasizlar. Bu kim ekan degan savol to'ldi hammada. To'g'rimi Aloxon? Iqtidorli va iste'dodli aktyor, serqirra ijodkor, xonanda, aktyor va qalami ham bor. Vaqti-vaqti bilan ilhomi jo'shib, qaynab, toshib kelganda qalam ham tebratib qo'yadigan yaqin do'stimiz. Ba'zi filmlari bor. Filmlarni ham hozir suhbat jarayonida yana bir bor eslatib o'tamiz sizlarga. O'sha filmlardagi ajoyib rollar orqali sizni qalbingizdan o'rin egallab ulgurgan ijodkor Navro'z Jumayev bo'ladilar. Assalomu alaykum. Ko'p vaqt bormadim. Assalomu alaykum. Do'st. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingiz. Xo'sh kelibsiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Kayfiyatlaringiz? Kayfiyat yaxshi, ittilaf yaxshi bo'ladi. Boshlangan kun hammaga xayrli bo'lsin. Tomoshabinlarimizga ham. Rahmat, taklif qildingiz. O'sha Novda filmida ko'rgansizlar, Navro'zni bir chiroyli, ajoyib komediya rol yaratgan. Filmi o'zi ham ajoyib, janri ham ajoyib. Lekin Navro'zni yana bir qirrasi borki, bu nazarimda hali ko'pchilikka oshkor bo'lib ulgurmagan bo'lsa kerak, lekin o'ziga yarasha muxlislari bor. Bu qirrasini ham Navro'z yaxshi xushovoz xonanda ham.
aşolalarını, koşalarını ciddi çıraylı icra etdi. Hazır mana şu sözümün ispatını koyalımız. Birinci bölüm, ana ondaki suhbetke kırışalımız. Mayli mi? Mayli, mayli. Hangi koşanı işlemiz? Marhum şair, Muhammad Yusuf kalemlerine mansuf, erkek yiğik. Yuuu, ben yaş koyduğum yani. Ciddi kop, hanandalar tamamen icra etilgen, ben uzunlu yönelişimde, uzunlu bastan boyunca. Sizlarga ijro etib beraman. Navruz jonni o'z talqinlarida ijro etilgan ajoyib qo'shiq. Menga yoqadi, hozir sizlarga ham yoqadi. Ko'rasizlar, bunga ishonaman. Erkak kiyik, eshitamiz, marhamat. Erkak kiyik, maylimi bir erkalasam. Majnun bo'lib sahrolarga yetaklasam bu dunyoda birday g'arib men ham sen ham erkakik maylimi bir erkalasam sening ko'zing qora meni ko'zim qora Senin bağrın yara, meni bağrım yara. Bu dünyada sen beçara, men beçara. Erkekik maylımı bir erkelesem. Majnun bulup sahralarga yeteklesem. Sog'ingan tarona. Buni sog'inganimiz sababi ham bor, chunki Navroz bilan anchadan beri kamroq ko'rishamiz, odatdagidan kamroq ko'rishamiz. Buni sabablarini ham hozir suhbat jarayonida ochiqlab ketamiz. Navrozjon, keling. Xush kelibsiz do'stim. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hozir nazarimda
Navro'z bilan umumiy qadrdorlarimiz bor. Olim aka, Otabek, Nurbek, Ravshan, Farhodjonlar ham ko'rishyapti. Ular ham juda xursand bo'lib qolishgan bo'lsa kerak. Ayniqsa bizni birga ko'rishganidan va bugun Navro'z ijrolaridan yana bir bor bahramand bo'lishayotganidan. Navro'zjon, xush kelibsiz. Xush vaqt bo'linglar. Siz bilan ko'rishganimizdan xursandmiz. Men ham juda ham xursandman. Hammanglar bilan ko'rishganimdan, barcha ijodkorlar bilan ko'rishganimdan. Kelayotgan ayyomlar muborak bo'lsin, barcha xalqimizga muborak bo'lsin. Muborakbod aytaman. Rahmat, uchun katta rahmat. Rahmat, rahmat. Xush kelibsiz. Rasmi Hamza aka, Navro'z akani ko'rib, kelishlarini eshitganimdan so'ng birinchi o'rinda shu Navda filmidagi obrazlar ko'z oldimga yodalandi. Sababi shunchalik qoyilmaqom qilib ijro etganlarki, insonni qalbiga kirib borganlar. Bu ham muhim va endi mana bugun xonanda sifatida faoliyatlarini ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Yaqin kelajaklarda hit bo'ladigan qo'shiqlarni ham kutib qolamiz albatta. Navro'zga bir savolim bor. Nimaga aynan aytaylik san'atni aktyor sifatida boshlab, endi xonanda sifatida davom ettiryapsiz? Qiziqishingiz bormi oldindan? Yo, oldindan ijro etib kelganman, qo'shiqlar ijro etganman. Endi bu ham bir nasibada inson ming xohlagani bilan baribir aytgani bo'ladi. Albatta. Endi biz teatr nima deydi, san'at institutida aktyorlik bo'limida ta'lim olganmiz Hamzaxon bilan marhum ustoz san'atkor xalq O'zbekiston xalq artisti Turg'un Azizov qo'llarida ta'lim olganmiz. Asosiy yo'nalishimiz aktyorlik bo'lgani uchun ham shu sohadan ketib qolganmanda. Undan oldin musiqa maktabida o'qiganman. Nimadir sabab bo'lgan, endi shu ustozlarning yo'l-yo'rig'i bilanmikan, endi nima deydi, taqdir azal deydi-yu. Konservatoriyaga kirmasdan shu teatral institutga kirish nasib qilgan. Shu bo'yi aktyorlik yo'lidan ketib qoldim. Mana teatrda ishlardim, kinolar, dublyajlar bilan bo'lib ketib, ko'proq e'tibor bu yoqqa bo'lib ketdi-da, qo'shiq ijro etib turaman, lekin misol uchun o'zimni mualliflik qo'shiqlarim kamda. Endi mana hozir misol uchun hali oldin bu erkak yig tayyor chiqqaniga ham misol 4-5 yil bo'ldi. Undan oldin ham qo'shiqlar ijro etganman, lekin katta davraga, ommaga taqdim qilmaganman. Ijro etib turganmiz xalqimizni to'ylarida, shu bayramlarda. Mana Navro'z yana bitta o'sha so'zni isbotlab bersak, ovoz sozmi do'stim? Soz, soz. Soz bo'lsa endi bitta arabcha tangoni bitta eshitaylik. Arabcha tangoni xo'p bo'ladi. O'tgan gal ham aytib bergansiz, hozir buni men so'ramayapman. Ochiq mana rejissyorimiz xilomga aytayaptilar. O'tgan gal kelganda Navro'zjon shuni aytib bergan edi, yana bir qirg'oy qilib bersin deyaptilar. Xo'p bo'ladi. Ya zahratan fis-suali رأيتها في السوال يا زخرة في السوال رأيتها في السوال جنت على الخليالي وأبنتها الليالي وشغلتها الليوم فما تسخر زخر هي زراري كروشاين داني نظاري خبانم هنت وروخي هي زراري كروشاين داني نظاري خبانم هنت وروخي وهو خمنام اسمه چقدر قال رحمت رحمت Navro'zjon سوز اثباتله بردم isbotlab berdim. Chunki arabcha tangoni ijro etmaganimga ancha bo'ldi, to'g'risi. Juda ham go'zal ijro bo'ldi menga. Zo'r qo'shiq sizdan Navro'z. Aksaru malahu va ta'alaykum va badalaytu ruhi ya natayru yurbaytan miyugani jubusun jubusun jubusun. Maqtov yoqadi, ko'rdingiz? Zo'rsiz dedim, so'zi kelib ketdi. Demak, siz maqtab turishingiz kerak Hamza aka. Navro'z bugun juda ko'p qadrdorlarimizni ham to'lgan kuni yaqinlarimizni bilasiz teatrimizda hammamiz uchun ham sevimli inson akamiz, do'stimiz, qadrdonimiz va shahzodamiz deb erkalaymiz teatrda sevimli sizni ham sevimli ijodkoringiz, aktyoringiz Rixsitilla Abdullayevni bugun to'lgan kunlari. Rixsitilla aka, sizni tabriklaymiz butun jamoadoshlar nomidan, ukalaringiz, do'stlaringiz, hamkasblar nomidan, qadrdonlar nomidan tabriklaymiz. Sizga uzoq umr, tansihatlik, oilaviy xotirjamlik tilaymiz. Ana shunday bir go'zal hayotingizga, go'zal oilangizga hech qachon ko'z tegmasin. Mana shunday baxtli umrguzorlik qilishda davom eting. Hozir Rixsitilla aka safarda, xorijda, chet elda, shuning uchun kela olmadilar. Telefon orqali ham bog'lanish imkoni bo'lmadi ertalabdan. Lekin shunday bo'lsa-da, biz samimiy va qaynoq tilaklarimizni, niyatlarimizni akamizga izhor qilamiz. Umringiz uzoq bo'lsin Rixsitilla aka. Biz sizni yaxshi ko'ramiz. Xudo xolosa ko'p yillar birgalikda
ijod qilib, oqibat qilib yurishlik nasib qilsin. Agar ko'rayotgan bo'lsangiz, bunday yoshlarni ko'pini ko'ring. Qisil aka, endi yana bir to'lgan kun bor. Yana bir shukrona kun bor. Bu inson ham nafaqat bizga, balki xalqimizga ham juda yaqin, juda tanish, qalbidan o'rin egallagan va juda ko'p shogirdlarning ustozi. Bizni san'at oliygohida yuzlab deymizmi, minglab deymizmi? Bugungi kunda sizga juda ham sevimli bo'lib ulgurgan aktyor, aktrisalar. Shaxsan mana fikrimni isboti Dilnoza Kubayevani o'qitib, ana shunday sizlarga bir sevimli ijodkorni tortiq etgan ustozlardan biri. Bunaqa shogirdlari juda ham ko'p. Munavvara Abdullayeva ustozimizni ham bugun tug'ilgan kunlari, lekin u kishi xorijda emaslar. U kishi yurtimizda, O'zbekistonda, poytaxtdalar. Shuning uchun telefon orqali bog'lanib ko'rishga, u kishini tabriklashga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, va alaykum assalom. Munavvara opa, yaxshimisiz? Rahmat. Sog'lik, salomatligingiz yaxshimi? Rahmat. Ustoz, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat. Qarang, qanday bir go'zal kunlarga to'g'ri kelibdi. Roza, Ramazon kunlarida, juma kuniga to'g'ri kelibdi. Qo'shaloq ayyomlar muborak bo'lsin sizga. Rahmat, rahmat. Ustoz, doim umringiz uzoq bo'lsin. Mana shunday biz yoshlarga o'rnak bo'lib, duo go'yimiz bo'lib yurishingiz nasib qilsin. Rahmat, rahmat. Sizlarni ham ijodingizlar bundan-da gullasin. Ko'rsatuvlar hamma sevsin. Ko'rsatuvlarga hamma ishtiyoq bo'lsin. Ijodingizlarga baraka tilayman. Rahmat, rahmat. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Endi bir an'anaga aylangan bir odat bor. Shogirdlaringiz har yili adashmasam tug'ilgan kuningizda bir yig'ilib borib turishadan. Bugun ham ajab emas, iftorlikka yaqin borib qolishsa. Mayli, mayli, bemalol eshigimiz ochiq. Salomat bo'ling, Munavvara opa. Chin dildan tabriklaymiz. Har qancha tahsinga, har qancha tabrikka, har qancha yaxshi niyat izhor qilsa arziydigan insonsiz, yarashadigan insonsiz. Rahmat. Avvalo o'zingizga ko'z tegmasin, oilangizga ko'z tegmasin. Rahmat aytganingiz uchun rahmat. Siz sog' bo'linglar. Rahmat. Rahmat ustoz. Chin dildan eng samimiy niyatlarni, tilaklarni yurtdoshlar nomidan sizga izhor etamiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Rahmat, salomat bo'linglar. Rahmat, rahmat. Ustoz, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uzoq bo'lsin. Rahmat. Shogirdlarning baxtiga, xalqimizning baxtiga ko'p yillar go'zal umr ko'rish, barokali, barakatli umr ko'rish nasib qilsin. Ko'p yillar shogirdlaringiz sizni mana shunaqa bir chiroyli tarzda muborakbod etish nasib qilsin. Ustoz, sog' bo'ling. Rahmat, rahmat. Sizlar ham sog' bo'linglar, ilohim ijodingizlar gullasin. Rahmat. El xalqiga, san'atkorlar yulduzlar qatoridan joy olinglar hammanglar. Rahmat. Rahmat, rahmat. Minora opa, endi sizning ovozingiz baribir hozir qisqagina gapirtirib qo'yib qo'ysak, juda ko'p tomoshabinlar bizni keyin so'kadida. Shuning uchun bir yurtdoshlarga, tomoshabinlarga yaxshi niyatlaringiz, tilaklaringiz bo'lsa, marhamat ustoz. Men tilaklarim ilohim yurtimiz tinch bo'lsin. Hamma oilalarimiz tinch bo'lsin. Bola-chaqa, hamma bola-chaqasini rohatini ko'rsin. İlahim ilovanda bana şu kılıyatken en yaşlıyız bu işleri her daim ihsan bulup dergahinde kabul bulsun. İşleri rivacını tapsın. Tınç bulsun, bolçakasın rahatını kursun. Aile tınç bulsa yurtumuz tınç buladı. Hemen işte rivacılardı. Kuda kalırsa hemen Kudayim'in niyeti maksudu yetkisin. İlahim, İlahim. Rahmat, umringiz uzak bulsun. Rahmat. Rahmat. Kuniz yaşlı, hayırlı, faizli olsun. Ustaz, salamat bulayım. Rahmat sizlarga, rahmat kattakon, sog' bo'linglar ilohim. Xo'p, xo'p, omon bo'ling, sog' bo'ling. Xo'p, xo'p. Xo'p, rahmat ustoz. Buni qarangki, mana ustozimiz bilan gaplashguncha Navro'zjon ijtimoiy tarmoqlar orqali bizning manzillarimizga ham tabriklar kelibdi. Assalomu alaykum, boshlovchilar. Toshkentda San'at va madaniyat institutida 4-bosqich talabasi mehribon o'g'limiz Markayev Ongarboyni tug'ilgan kuni bilan tabriklaymiz. Baxtimizga sog' bo'lsin. Jizzaxning zominidan dadasi Abdulla va onasi Dilfuzaxonlar kelib, kelajakda bo'lajak hamkasbimizni ota-onalari tabriklashyapti. Muborak bo'lsin, umrlar uzoq bo'lsin. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Fayzobod mahallasida yashovchi Ismoiljon otamizni shukrona 72 yoshlari bilan tabriklayman. Bizni baxtimizga sog' omon yursinlar. Pullari hech tugamasin deb, nazarimda boyroq odam bo'lsa kerak. Biz nabirajonlar
otamız davralarda şodlanıp yaşaylık. Barcha nabira canların omidan sabohat, otajon, annajon, biz sizlarni yaxshi ko'ramiz debdilar. Umrlar uzoq bo'lsin. Assalomu alaykum. O'zbekiston telekanali ijodkorlari omonmisizlar? Omonmiz, rahmat. Meni salomlarim Ishtixonni Azamat qishlog'idagi qarindoshlarga va Oqtepadagi qishloqdoshlarimga. İjodlaringizga omadlar tilab Ishtixonni Oqtepasidan Lutfiya deb turar. Lutfiya xon, opammisiz, singlimmisiz, do'stimmisiz? Salomlaringiz egalariga yetib bordi nazarimda. Xo'p, Omina Ortiqovadan kelibdi. Munavvara onamizni chin dildan tabriklayman. Ulug' ayyom kunlarida Rixstilla ukamizga ham uzoq umr tilayman. Muxlislari Omina xon debdilar. Rahmat e'tibor uchun. Salomat bo'ling. Barcha tug'ilgan kunini nishonlayotgan azizlarimizga uzoq umr tilaymiz. Doimo mana shunday xursand bo'lib, erta tongdan tabriklarni qabul qilib, a'lo kayfiyat yurish nasib qilsin. Endi Navruz aka bir savolim bor Hamza aka. Ijodlaringiz buna mana shu yo'nalishda ketayotgan bo'lsa, yana qanday yangiliklar bor? Yaqin kunlarda biror bir kino bo'ladimi balki? Yo'q, hozircha unaqa katta kino anchadan beri muxlis salom ko'rayotganlar bo'lsa kerak. Nima deydi? Lirik chekinish deydimi? Seriallarda, novellalarda chiqib turman, lekin katta kinoda hali taklif bo'lgani yo'q, balkim bo'lib qolar, nasib bo'lsa. Lekin ko'proq hozir shu endi nimasam bo'ladi, mana yaqinda bir qo'shiq yozdik. Ha, undan oldin men ham shu savolga javobiga qo'shimcha qilib ketsam, aloqa Navruz bilan kelishib olganmiz yaqinda, hozir ijodni to'xtatmasdan yangi o'sha mualliflik qo'shiqlarini ko'paytirish kerak bo'lyapti Navruz. Haqiqatda boya siz aytib o'tganingizdek, bu yog'ida aktyorlik bilan birgalikda va ko'proq kerak bo'lsa aktyorlikdan birozgina ko'proq darajada shu qo'shiqchilikka urg'u berishi, e'tibor berishi kerak bo'ladi. Shunaqa kelishib oldik. Butun og'aynilar bilan o'tirib kelishib, hali kliplar olamiz. O'sha qo'shiqning so'zlarini, musiqalarini umuman xalqqa namoyish taqdim etilishida hammamiz bir yoqadan bosh chiqarib ishtirok etamiz, chunki yaxshi inson, yaxshi xonanda, yaxshi ijodkor buni ijodiy namunalari xalqqa qanchalik ko'p yetib borsa, o'sha savobdan biz ham bahramand bo'lib qolamiz deyman. Endi qarang, production ochganingizni bilmagan ekanman, lekin bu ham yaxshilikka. Endi o'sha yangi qo'shiq haqida qisqacha, premyera qo'shiq haqida qisqacha ma'lumot bersangiz, undan keyin premyera qo'shig'ini ham eshitsak. Premyera qo'shiq bu ona haqida yangi qo'shiq yozdik yaqinda. Anchadan beri yozilishi kerak bo'lgan edi, lekin shunaqa ijod bir shunaqa narsa ekanda, misol 1-2 kupletni matn keladi, shu bilan qolib ketadi, undan oylar o'tib ketib qoladi, yana biri kelib qoladi. Va shu bilan shu 3-4 oy oralig'ida yozilgan qo'shiq bu ona haqida. So'zi, musiqasi? So'zi o'zim yozib turaman. Musiqasini. Faqat she'r yozib turaman. So'zini o'zim yozdim, musiqasini o'zim yozdim. O'zim ijro etdim. O'zim. Shunaqa desa ham bo'ladi. Ko'proq endi aksariyat xonandalar ko'proq ona haqida, ota haqida qo'shig'ini ko'proq o'zi yozadi, yoki she'ri boshqaniki bo'lsa, musiqasini o'zi bastalaydi. Chunki u yurakdan chiqadi. Yuragidan chiqqan so'zni, yuragidan chiqqan nimasini aytmoqchi bo'lgan gaplarini ba'zi bir paytlarda tabiiy holatda onangizga yoki otangizga ayta olmaysiz. Misol uchun tortinasiz yoki andisha qilasiz, nimadir bir to'sqinlik qiladi-da. Shu narsalarni bir she'rda ifodalay bilasiz-da, ifodalash uchun ham shu narsalar, so'zlar keladi endi. O'shaning uchun shu yaraldi, shu nimada bastaladik. Demak, hozir bir shunday kelishaylikki, mana shu Navruz Jumayevni hozir onajoni qo'shiq nomi? Onamdan ayirma. Onamdan ayirma qo'shig'ida o'sha farzandni onaga qarata aytilgan so'zlari, samimiy niyatlari, tilaklari qanday bo'lishidan qat'iy nazar, shunday kelishaylikki, barcha farzandlardan onalarga atalgan bo'la qolsin. Mana shu asnoda bir nima kichkinagina bir voqea aytib beraman-da endi. Qo'shiqqa bir nima deydi? Izoh sifatida. Ilova sifatida. Bir ona farzandidan so'rabdi-da, o'g'lim, agar bordi-yu naboda ko'zlarim ko'rmay qolsa, nima qilasan desa, onajon, sizni shaharning eng zo'r tabibiga ko'rsataman. Yo'q, u ham davolay olmasa-chi, dunyodagi eng zo'r tabibga olib boraman, debdi. Agar o'sha eng zo'r tabib ham meni ko'zlarimni davolay olmasa-chi, desa, unda bir umr sizga g'amxo'rlik qilib xizmatingizni qilaman, debdi. Shunda o'g'li aytibdi, onajon, agar meni ko'zlarim ko'rmay qolsa nima qilasiz, desa, o'g'lim, senga ko'zlarimni beraman, degan ekan. Endi tomoshabin tayyor. Tayyor. Tayyorlab qo'ydingiz. Thank you.
hayot sınavları doluqtirganda ishongan do'stlarim abgor etganda ko'nglim mudom hasratlarga botganda suyanganim bir musht parpanoxim onamdan ayırma meni Allohim o'tdi bolalikning shirin damlari hamon yoningizda go'dakman ona qaytsam qani shu damlarga bir ona qancha bedor tunlar menga hamrohim onamdan ayırma meni Allohim meni bedor tunlar menga hamrohim onamdan ayırma meni Allohim onam onajonim kamtarin xokisor mehribon onam onam onajonim dardkashim yolg'izim jannatim onam kimlar topgan molu davlatimga do'st yo obro'yim yoki mansabimga do'st hatto suygan yorim vafoyimga do'st faqat bir do'st kuyar og'risa jonim onamdan ayırma meni Allohim yuzingizda ajillarda men borman sochingizga yoqqan erimas xorman ko'zingizni ketgan nur manzarman ko'zimga nur bergan nur jahonim olamdan ayırma meni Allohim bardoshingiz buncha bo'lmasa mahkam hayot sizga ne sinovni bersa ham bardoshingiz buncha bo'lmasa mahkam hayot sizga ne sinovni bersa ham yiqitolmas sizni uncha muncha g'am xasta bo'lmay baxtimga siz ilohim onamdan ayırma meni Allohim xasta bo'lmay baxtimga siz ilohim onamdan ayırma meni Allohim onam onajonim kamtarin xokisor mehribon onam onam onajonim dardkashim yolg'izim jannatim onam onam onajonim kamtarin xokisor mehribon onam onam onajonim dardkashim yolg'izim jannatim onam otamdan yodgorim yolg'izim onam rahmat do'stim rahmat keling chiroyli. Juda ham chiroyli juro bo'ldi. Chiroyi ham, so'zlari ham haqiqatda o'sha Navro'zi hozir mana so'zini isboti o'sha har bir xonandani otaga yoki onaga, ota-onaga bag'ishlangan qo'shig'i. Yo so'zi o'ziniki bo'ladi, yo musiqasi o'ziniki bo'ladi. Kech bo'lmaganda o'sha ijro qalbini tub-tubidan otilib jaranglab chiqadi. Haqiqatda mana Navro'z so'zi o'ziniki, musiqasi o'ziniki, o'zi ijro etdi. Ana shunday uch hissa ko'proq yuraklarga tezroq va yaqin bo'lib qoladigan qo'shiqlardan biri bo'ladi degan umiddamiz. Qo'shiqchilik faoliyatingizda ham do'stim, aktyorlik faoliyatingizda ham umuman ijodingizga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Ko'p-ko'p yangiliklar, yaxshi-yaxshi yangiliklarni kutib qolamiz.
Va o'ylaymanki bugungi mana shu suhbatimiz tomoshabinlarimizga ham, yurtdoshlarimizga ham manzur va ma'qul bo'ldi. To'g'rimi Aloxon? Albatta Hamza aka, mana shunday Navro'zaki kabi ijodkorlar avvalambor kamtarin bo'lib, mana shunday elimizni, xalqimizni xizmatda yurar ekan, ularni duo qilishadi, martabalar bundan ham ulug' bo'ladi. Azizlar, o'zingizni biz uchun ehtiyot qiling, doimo biz bilan birga bo'ling. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha, xayr, omon bo'linglar azizlar. Xayr.